Shartnoma puxta bo'lmaganligi sababli tadbirkor 100 million so'm pulga tushdi. Ikkita tadbirkor mahsulot yetkazib berish bo'yicha shartnoma tuzgan. Buyurtmachi pulni o'tkazib bergan, lekin yetkazib beruvchi mahsulotni tegishli asosli hujjatlar tayyorlamasdan o'rtadagi vositachiga, ishongan odamiga mahsulotni berib yuborgan. O'rtadagi vositachi bu mahsulotni shu mas'ul shaxslarga yetkazib berdim degan, lekin hech qanday hujjat bilan asoslab berolmagan. Natijada mahsulot berilgan, lekin manziliga yetib bormagan, buyurtmachiga yetib bormagan. Hujjatlar yo'q, yo'l varaqasi, shot faktura va boshqa hujjatlar, tasdiqlovchi hujjatlar bilan asoslab berilmaganligi sababli ham sudda yetkazib beruvchi yutqazdi va qaytadan o'sha summani to'lab berishga majbur bo'ldi. Agar sizda ham shunday muammolar bo'lsa, yuridik yordam zarur bo'lsa bizga murojaat qiling. O'z huquqlaringizni bilib borish uchun hamda qonunchilikdagi yangiliklardan xabardor bo'lish uchun kanalimizga obuna bo'ling va bizni kuzatib boring.